qaraymiz asopa singillarim. Mana bunaqa yengimiz, ya'ni mana yengni tepa tomoni peshni turadi, ustki tom uch tomoni esa ustki turadi. Mana shu yeng qanday bichiladi? Mana shuni hozir darsini tushuntirib o'tdim. Mana bu ko'rinish holatda endi yengni qurib olamiz. Ochiq holatini ham. Mana yengni ochiq holatda ko'rinishi. Ochiq holati. Hozir mana yengni oddiy usulda bichib olamiz. Yengni uchini 10 sm qildim. Yengni enini 16 sm qildim. Qoraymasiga esa 13 sm, 14 sm bichib oldim. 14 kishi bo'lsangiz ham bo'ladi. Endi mana shu yengni modellashtirib olamiz. Biroq mana shu yergacha shishib turish kerak. Shu yerdan qapamiz. Va bu tomonlarni ham taqsimlab chiqamiz. Endi yoyamiz. Yengni uchini to'g'ri qildik. Shunday qirqib, yoyib oldim. Mana shu yerdan qirqdim. Ya'ni yengni turaymasdan 15 sm tushgan holatda qirqib. Mana shunday holatda yengni tepa tomonini